مع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. مسلمون أوس. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا kahf sözünü o'ziga to'xtaydigan bo'lsak, kahf sözü arab tilidan tarjima qilganda katta g'or degan ma'noni beradi. Aslida arab tilida g'orni g'or deydi, lekin o'ta katta g'orni kahf deb atalar ekan. Ashobi kahf deganda g'or egalari yoki g'or sohiblari degan ma'noni beradi. Demek raqim esa hali aytib o'tganimdek g'orga kirib yashiringan yigitlarning ismlari yoki bo'lmasa qissalar yozilgan kitob yoki lavha. Said ibn Jubayr radiyallahu anhu aytadilar ki, raqim toshdan yasalgan lavha unga ashobi kafni qissasini yozib g'orni og'ziga qo'yib qo'yilgan deydilar. Tabari Muhammad ibn Ishoq rivoyat qilishlaricha ashobi kaf voqiyasi quyidagicha rivoyat qilinadi azizlar. Bu voqiya Rum mamlakatida sodir bo'lgan ekan. Rum mamlakatida Iso alayhisalom olib kelgan Injil ahllaridan bo'lgan odamlar ibodatda bo'lardilar. Keyinchalik mana shu Iso alayhisalomdan so'ng Injil ahlining ishlari aralash-quralash bo'lib, xatolar ko'payib ketdi. O'sha davrda ularda podshohlari Daqqa Yonus yoki Daqqa Yunus degan odam bo'lgan. Bu nihoyatda zolim podshoh bo'lib, yo'ldan ozgan, haddidan oshgan, dindan qaytganlardan biri edi. Daqqa Yunus xalq o'rtasida Iso alayhisalom yolg'iz Allohga sig'inishni targ'ib qilgan bo'lsa-da, Iso alayhisalomdan keyin hammani olib kelib, o'zini butlariga sig'inishni sanamlar uchun qurbonliklar qilishni avj oldirdi. Ularga zulm qilib bo'lsa ham dinidan chiqarishni boshladi. Shunday bo'lsa-da xalq orasida Iso alayhisalomni dinlarini islomda mustahkam turgan, yolg'iz Allohga ibodat qiladigan, uni tavhidini saqlaydigan mu'minlar bor edi. Daqqa Yunus mamlakatda kimki butlarga sajda qilmasa, kimki Iso alayhisalom dinlarida davom etsa, uni o'ldirishga hukm chiqardi. U Rum mamlakatining qaysi shahariga kelmasin, o'sha yerdagilarni hammasini bir joyga to'plab, sanamlariga sig'intirardi, majbur qilardi. O'z odati bo'yicha biror shaharga kelsa, mana shu ishni qilardi. Agar o'sha shahar aholisi ichida mu'minlar bundan bezovta bo'lib o'zlarini chetga olsalar, ularni podshoh olib kelib, ularni hammalarini zulm qilardi. Lekin mu'minlar bundan bezovta bo'lishdi. Ba'zilari hatto qochib ketdi, berkinganlari bo'ldi. Daqqa Yunus shaharga kelgandan so'ng Iso alayhisalomga iymon keltirganlarni orqasiga tushib, o'zlarini ichidan kofirlardan mirshablarni tayinlab, iymonli kishilarni uylardan, bekingan joylardan topib kelishni buyurdi. Qarangki qanchalik qiyin bo'lgani. Axir ular hech kimga xalaqit qilmasdan uylardagina ibodat qilib o'tiribdi-ku. Lekin zolim podshoh uylaridan bo'lsa ham qidirib topib kelishlikni buyurdi. Mirshablar ularni olib kelar, ba'zilari esa bu kelishlikdan qaytar, bormayman deb rad berganda azoblanardi. Barcha musulmonlarni to'plab, o'zini botil xudolari uchun qurbonlik qilishlik maydoniga turgazib qo'yib, Daqqa Yunus ularni oldiga chiqib aytayapti: "Senlarga ikkita yo'l, yo o'ldirilasan, yoki mana bu butlarga sig'inasan", deyapti. Qarang, og'ir imtihon. Maydonga keltirilganlarni ba'zilari hayotdan ko'zlari qiymadi. O'ldirilishdan qo'rqardilar. Shuning uchun ular majbur bo'lishib, haq dinlardan qaytdilar. Iso alayhisalom omonat tashlab ketgan tavhididan, Injildan yuz o'girdi va Daqqa Yunus kabi butlariga sig'inishga majbur bo'ldilar. Ammo Allohdan qo'rqqanlari bor edi. Ular bu narsadan bosh tortardilar. Bosh tortganligi uchun ularni qatl qilar, ularni hatto nihoyatda qattiq qiynoqlar bilan o'ldirardi. Buni ko'rgan iymonli mustahkam bo'lgan odamlar qochib ketar, bir joylarga borib Alloh taolodan yordam so'rardi. Hatto shu darajada bo'lgan ekanki, oxir oqibat o'sha zamonda yashagan mo'min musulmonlar bir kuni baribir meni boshimga shu narsa keladi deb to'g'ridan-to'g'ri Daqqa Yunusni oldiga o'zlari kelib, "Men seni sanaminga, butlaringa ibodat qilmayman" deb bo'yniga o'limda olgan ekanlar. Bu badbaxt zolim o'sha mo'min musulmonlarni Iso alayhisalomni yo'ldan ketganlarni nafaqatgina o'ldirar, balki ularni bo'lak-bo'laklarga bo'lib, shaharni har joylariga ildirib qo'yardi ekan. Toki odamlar buni ko'rib qo'rquvga tushsin-da dinlardan qaytsinlar deb. Ha azizlar, iymon ila mo'min bo'lib o'zini payg'ambari yo'lda yurishlikdan qaytardi va bu ular uchun juda og'ir bo'ldi. Alloh azza va jalla mana shuncha qiyinchiliklar ichida ba'zi birlarnigina iymonini saqlashlikka musharraf qildi. Azizlar, biz shuning uchun Allohga shukr qilishimiz kerak, alhamdulillah deyishimiz kerak. Biz mu'min musulmon bo'lib tug'ilib, mu'min musulmon bo'lib hayot kechirib, Alloh bir rasul barhaq deb mana bunday suhbatlarni qilib, eshitib, yana ibodat qilib,
Allohga o'zimizni bandaligimizni bajo qildirishlikdek davrda yashashlikni Alloh bizga nasib qilib turibdi. Iymonda lazzatinigina tortyapmiz. Iymonda rohatinigina tortyapmiz. Albatta bunga shukrona qilishimiz kerak. Alhamdulillah va buni bardavom qilsin deb Allohdan so'rashimiz kerak. Podshoh Daqqi Yunus barcha fuqarolarini, butun xalqlarini botil xudosiga sig'inishga majburlashda davom etar ekan, shahardagi mu'minlar orasida o'sha podshohni yaqin kishilardan sanalgan bir guruh yigitlar ham bo'lgan ekan. U yigitlar iymonda mustahkam bo'lgan. Qarang, o'zi o'sha podshohni yaqinlaridan, ya'ni boy zodagonlarning farzandlaridan ekan. Ammo Alloh ularga hidoyat bergan. Mana shu hidoyatida ular bardavom bo'ldilar. Ular kechasi kunduzi yashirin holatda Allohga ibodat qilishar, Alloh haqqazza va jalladan yordam so'rar, Daqqi Yunusning shaharga kirganini odamlarni yig'ib sanamlarga qurbonlik qilishga buyurayotganini eshitib, ular Allohga yig'lab nola qilardilar. Yosh yigitlar, hammasi zodagan boy odamni bolalari, lekin iymon lazzatini tortib qolib, ular bu zolim Daqqi Yunusni qilayotgan ishidan bezovta bo'lib, Allohga yig'lab duo qilardilar. Ey Alloh, sen osmonlar va yerni Robbissan. Biz sendan o'zga iloh yo'ligingga iymon keltiramiz. Biz sendan o'zga hech kimga ibodat qilmaymiz. Aks holda nohaq so'zni aytgan bo'lib qolamiz. Mu'min bandalaringdan bu fitnani o'zing ko'targin. Bu baloni daf etgin, toki ular senga oshkora ibodat qiladigan bo'lsinlar deb duo qilardilar. Duolarida ham qarang azizlar, o'zlarini emas, balki butun bandalarni so'rayaptilar. Mu'min bandalaringdan bu fitnani o'zing ko'targin, bu baloni daf etgin, oshkora ibodat qilish imkoniyatini bergin deb duo qilyaptilar. Yigitlar mana shunday holatda duolarda bardavom bo'ldilar. Ammo kofir ayg'oqchilar ularni ibodat qilayotgan yerlarini topib qoldilar. Yigitlar esa o'z ibodatlarini davom ettirdilar. Ayg'oqchilar yoshlarning so'zlarini eshitib, qilayotgan ibodatlarini ko'rib, buni xabarini Daqqi Yunusga yetkazdilar. Podshohga borib dedilarki, odamlar sizni xudolaringizga qurbonlik qilish uchun jamlanib turgan paytlarida sizni yaqinlaringizdan bo'lgan bir to'p yoshlar sizni ibodatingizga, butu sanamlar ibodatiga kelmasdan sizni masxaralab o'tiribdilar, ustingizdan kulyaptilar. Ular Iso alayhisalomni tarafdorlariga qo'shilib olib, birga namoz o'qiyaptilar. Ularni sizni mamlakatingizda bo'la turib, shu ishlarni qilishiga yo'l qo'yib berasizmi? Dedilar. Daqqi Yunus bu xabardan g'azablanib ketdi va yigitlarni olib keltirishni buyurdi. Ular kelgandan keyin ularga qarab, "Nima uchun sizlar bu yoqqa ibodatga kelib, shahar aholisiga namuna bo'lmasdan boshqaga ibodat qilyapsizlar?" deb so'radi. Shunda mu'minlarni bo'g'izlayotgan, hamma undan o'zini olib qochib yashirinayotgan zolim podshohni oldida turgan bu mu'min yigitlarga Allohning o'zi jasorat va shijoat ato qildi. Yigitlar podshohga, "Bizning ilohimiz shunday zotki, uning buyukligi yer va osmonlarni to'lg'azadi. Biz undan boshqa xudoga aslo ibodat qilmaymiz. Sen bizga buyurayotgan bu narsalarga hech ham sig'inmaymiz. Biz faqat Robbimiz Allohgagina ibodat qilamiz. Ungagina hamd aytamiz. Unga takbir va tasbih aytamiz. Unga sano aytib maqtaymiz. Faqat ungagina ibodat qilamiz. Undangina najot va yaxshilik kutamiz. Biz o'zimizni o'zimiz shaytonlarga qul qilib qo'ymaymiz. Seni aytganingni qilmaymiz. Bizni nima qilsang qilaver" deb turib olishdi. Shundan keyin podshoh qarab turdi-da, eng birinchi ularni ustidagi obro'li shaxslar kiyadigan kiyimlarni yechib oldi. Chunki hali aytib o'tganimdek, ular boy zodagonning bolalari edi. U shunga yarasha kiyinishgan edi. Va ularni o'zini mamlakatidan haydab chiqarishlikka, ularga yaqin bo'lgan kishilar mehridan mahrum qilishlikka amr qildi.